Ko'ryapsizlarmi? Qoravoyimmi? Mani o'g'limga o'xshab turishini. Смуглый da. Ey jonim, qosh ko'zini. Mana bizani nechinchi o'g'limiz bo'ladi, oyisi? To'rtinchimi? Beshinchisi. Beshinchi o'g'limiz. Mana kulyapti. Oyisi ertaladi 12 haftaligida aniqlab beruvdingiz, opa, bitta ko'ringchi, может, balki qizdirlar, deyaptilar. O'sha momentda o'g'limiz mana kulishini ko'rdinglarmi? Mana shunaqa qilib kulib berdilar. Да, chiroyli yotishlarini. Hozir juma, adalari anaqaga chiqib ketibdilar, masjidga. O'shaning uchun kelolmaganliklari, ko'rolmaganliklari uchun video qildik. Yotishlarini qaranglar, jonim. Ha, biza aniq o'g'il bola. Mana bitta ko'rinib ketyapti bulbulini kattaligi, oyog'i bilan tepib tashlab.